Uçkudu di kolodsa. Bekorga Uchquduqqa eslamadik, chunki bu sborkamiz ham Navoiy viloyati Uchquduq tumaniga bir mijozimizga yig'ib berdik. O'zlarining xohishlariga qarab, qisqacha parametrlari va narxlari bo'yicha hozir akamizga topshiramiz so'zni va o'zlari qisqacha sizlarga aytib o'tadilar. Marhamat, aka. Hop, protsessorimiz bu yerda 14490F bo'lgan. 760 GB brendidan DDR5 platta qo'yib berganmiz. Operativniy pametimiz tillaga teng bo'lgan 216 DDR5 dan 32 GB. Video kartasi 3060 oq rangda bo'lgan, SSDsi 1 TB bo'lyapti. Bunda klaviatura mishkasi Icon brendidan mexaniskiy bo'lyapti. Mishkasi ham simli, ham simsiz bo'lgan variantda Icon'ni o'zidan qilib berganmiz. Monitorimiz Aiwa brendidan 27 280 Hz monitor bo'lyapti. Juda ham zo'r. CS:GO'da misol uchun hozirgi kunda eng ommabop bo'lgan o'yin CS:GO bo'lyapti. 300 FPS, 280 FPS xudo xolasa qilib beradi. Qanaqadir bir mijozimizga bonuslarimiz ham bormi? Albatta bor. Misol uchun nimalar qilib berganmiz? 90 ga 40 ko'rgidan qo'shib beramiz. Wi-Fi adapter qo'shib beramiz. Bu ikkita diapazonli, 5 Hz bilan 2-4 Hz qabul qila oladi. Pilot bera olamiz. 1,5 metrli pilot. O'rtoqlar, ko'ryapsizlarmi? Bonuslarigacha bor. Bitta videoga like bosib qo'yib, obuna bo'lib qo'yasizlar. Xudo xolasa narxlari ham opisaniyada bo'ladi. Sizlarga ham shunaqa sborkalar kerak bo'lsa, va uni pastdagi raqamlarga yoki Malika savdo kompleksida B blok 19-do'konda sizlarni kutib qolamiz.